Assalomu alaykum, hurmatli Yurtazim kanali obunachilari. Bugun 21 dekabr 2025 yil. Xorazm mashina bozori narxlari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Kanalga подписаться bo'lishni unutmanglar. Like bosinglar. Yangi yil uchun 1000 подписчик yig'ilishga yordam berasizlar degan umiddaman. Xudo xohlasa, ko'proq videolarni qo'yishga harakat etamiz. Gentra 2022 yil, oq цвет da, люк i bor, avtomat коробка. Balonlar состояние si a'lo. Salonni temiz. Paketda turibdi mashina. Pioneer magnitofon qo'yilgan. 649 kilometr yurgan. Gaz hech narsa qo'yilmagan mashin. Paketda turibdi, kilometr ham oz. Bahosini necha so'm deymiz? Bahasını 190 milyon diyoruz. 190 bitta yeri. Bütçeki gelişen bir. Aytaqi bitta yerini ayt точный. Shunga qarab telefon uradilar. Kelishilami axir? 190 dan kelishiladi ekan. Telefon nomer 97'lik 97lik 221 221 28 28. 28 28. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Gentra qora цвет da 2023 yil. Mashinamiz benzinda. Balonlari состояние si нормальный. Bu mashinamiz ham yana paketda. Mexanik коробка. Magnitofoni bor o'ziniki. 108 kilometr yurib turibdi. Hurmatli obunachilar. Состояние si zo'r вообще. Paket mashin, paket. Shunda buni necha deymiz? Buna 165 ettirmiz. 165. Aa, aytılışı. Bunun Aytilishi. gelişinde yeri var. Mana kelishadigan yeri bor, ha. Telefon nomer 97'lik 221 97lik 200 221 221 28 28. 28 28. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Gentrani oqindan mexanikindan deyman deganlar, aynan oppoqindan Gentra 2023 yil. Balonlar состояние si ajoyib. Mashinamiz paketda turibdi. Magnitofoni bor, mexanika. Kilometri 94 kilometr yurgan. 94. Ha, сиденья lar ham qizil ekan bu. Oppoqinma, oppoqinma. Muncha deymiz bahosini? Buna 165. 165. Kelishadigan yeri bor. Var. Telefon nomer 97'lik 97lik 221 221 28 28. 28 28. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Gentra зеленый цвет 2023 yil. Закатка lari bor. Balon состояние si нормальный. Do'kon bor ekan. Avtomat. Mashinamiz paketda turibdi. Magnitofoni bor. Kilometri 297 kilometr yurgan. Bu ham сиденья lar qizadi. O, injir mashin. Muncha deymiz bahosini? Buna aytaş bahası 300 milyon. Bundan 200 gelişen. milyon. Bunun gelişadigan yeri bor. Takiladigan yeri 195. Aa. Telefon nomer 97'lik 97lik 221 221 28 28. 28 28. Bitta mashinamiz Gentra 2023 yil. 4 поколение, metan gazlari bor ekan. Balonlar ham состояние si ajoyib. Закатка larda люк i bor. Avtomat коробка. Poliklari bor. Monitor ham bor. Kilometr 31 ming kilometr yurgan ekan. Ko'rishlaringiz mumkin, поколение 4. Shunda kraskasi tozada desang? Kraskasi родной ekan, o'zlaringiz uchun tekshirtirib olasizlar. Bahasi 165 kelishamiz. 165 dan kelishadi. Bitta yeri 163. 163. Takaladon yeri 163 million ekan. Telefon nomer 93 93 506 65 50. 506 65 50. Telefonlashib savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Gentra 2018 yil egadan bir qo'l degan ekanlar. Balonlar состояние законный. Assalomu alaykum. Chexollari bor. Polikan bor, mexanika, monitorlar sanab ko'rgan. 127 ming yurgan ekan mashina. Metani bor, hay. Dördüncü поколение metal. Поколение, Заводской 4 поколение metallar ham bor ekan. Kraskani-chi? Kraska yo'q. Родной axang. O'zimniki, bizim maydon. Kraskasi родной ekan, абсолютный. Shundan o'zlaringiz uchun o'zlaringiz tekshirtirib olasizlar. Telefon nomer 95 95'lik 95 937 937 06 06 99. 99 telefonlashib savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Cobalt 2025 yil. Balonlar состояние si ajoyib. Kraskasi родной ekan. 3700 kilometr yurib turibdi. Chexoli bor, polik bor. Prostoy metallar ham bor ekan. Yana stoplar ham o'zgargan ekan. Pesok qo'yilgan. Shundag'i bahasi necha so'm deymiz? 68 gelişine daha bu. 160 dan qaytariladigan yeri bor. Bitta yeri 55'ten ötüp veremiz. 55 dan o'tib berasiz. Bitta yeri 155 dan o'tib beradi ekanlar. Telefon nomer 95 95 776 776 1980. 0980 telefonlashib savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Cobalt 2020 yil. Balonlar состояние si нормальный. Garchi balonlar qo'yilgan ekan. Kraska ish eshikda bor da desang, kraska ish eshikda bor ekan. Paket kiyizib ketdilar. Ha, ko'rishlaringiz mumkin. Prostoy metallari bor. 82 mingga yurgan. Qolgan yerinde yok ak kraska. Shundan necha so'm deymiz mana? 124 daha geç. 124 dan kelishiladi. Bitta keri Geç ben istedim. 122 ga bitami? Tamam. Bitadan 122 ga. Telefon nomer 94'lük 727 77 94lik 727 77 önden. 77 00 telefonlashib savdolashib olaverasizlar. Bitta mashinamiz Cobalt 2018 yil. Balonlar sostoyaniyasi ajoyib. Chexoli bor, poliklar ham bor, mexanika 218 ming kilometr yurgan. Prostoy metallar ham bor mashina. Kraska kurish krelda bor da dizayn. Boshqa yerida yo'q axir. Kraskasi kurish krelida bor ekan. Boshqa yerida yo'q dedilar. Shundan o'zlari uchun qolgan yerlarini tekshirtirib olasizlar. Bahasi 110'da Türk'ümüz gelişemiz. 110 Ha. bitta yeri Gelişemiz. kelishiladi 110 dan. Telefon nomer Nomerini aytmoqchiman ekan. 77'lik. 77lik Ha 70'lik. 70'lik. 70lik 218 218 0106. 0106 Ha. telefonlashib savdolashib olaverasizlar. Cobaltni qarasidan haydayman deganlar uchun yana bir oylik Midnight Cobalt'imiz. Balonlar состояние ajoyib. Qop-qora. Salon paketda turibdi. Poliklari bor. Простой метаном установка bo'lgan. 400 kilometr yurgan. Ağa qancha so'm deymiz buni? 163 milyon. 163 million. Bitta ekan xirang. Ava. Через bank ham bor. Через banka nasiya savdo etiladi ekan. Telefon nomer 99 99lik 629 88 88. 629 88 88. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Birinchi nomer qayerda? Ha, bunda qarasi, bunda oqi. Midnight bor. Balonlar ajoyib. Mana ikkisi ham bir odamdan. Kilometr 1000 kilometr yurgan. Простой metanon bor ekan. Poliki bor. Chexol ham bor. Chexol ham bor. Shunda bahosini necha so'm deymiz buni ag'a? 162 ga 162 ang. Telefon nomer shu yangi nomer. Chaling. 99 99lik 629 88 88. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Yaxshi ag'a, yaxshi. Ha, ikkisi ham bir odamdan. Bitta mashinamiz Cobalt 2023 yil. Balonlarning состояние si нормальный. Ova. Чехол lari bor. Polik hamma. Простой metan. 71 ming kilometr yurgan. Shunda краска nelarida bor? Kraska bende bor. Кусок mi shuda? Boshqa yerida yo'qmi? Shu yerda ozroq bor. Shuda ozroq bor ekan, keyin bu yerida bor ekan краска. Ha, Keyin orqa eshikda bor. Orqa eshikni shu yerindami? Shunday parchada kichkina. Ha. Ozgina shu yerida bor ekan. Qolgan yerida yo'q axir. Yo'q, toza. Telefon nomer 91lik 91lik 429 429 07 16 07 16. Necha so'm deymiz shunda? 135 135. Kelishiladimi axir? 130 130 bitchak yeri 130 ekan. Yana kelishiladi ekan. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Nexia 3 2019 yil. Paketda turibdi hali. Poliklari bor. Metani bor, mexanika. Kilometr 112 ming kilometr yurgan. Balonlarning состояние si законный. Mashina сакадискada. Краска si nechikmi? Родной, абсолютно. Краска si родной ekan. Telefon nomer 93 093 02 02. Mashinamiz bahosi 100 million ekan, kelishiladi ekan. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Nexia 3 2023 yil. Balonlarning состояние si ajoyib. Banka ham chiqadi ekan. 18 million bilan 25 million bilan. Краска? Краска родной bo'lgan. Краска родной ang. O'zlaringiz uchun tekshirtirib olasizlar. Uni buni hech narsasi yo'q. Metani bor. Magnitofon ham yo'q ekan. 9200 kilometr yurgan. Mexanika. Shundan necha deymiz buni bahosini? 125. 125 dan kelishiladi. Telefon nomer? Telefon nomer 93 753 92 12. 93lik 700 53 53 92 12. 92 12 telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Oppoqindan 10X 2023 yil birinchi nomer olingan ekan. Paketda turibdi hali mashina. Kilometri 748 kilometr yurgan. Mexanika. Balaban sostoyaniyasi. Ko'rishingiz mumkin ajoyib. Lata. Shundan necha so'm deymiz bunaqa? Buni 150 dan kelishib beramiz qaytib. 150 dan kelishiladi. Telefon nomer? 99lik 99lik 273 273 57 57. 57 57 telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Manga Cobalt kerakmidi, Gentra kerakmidi? Manga qop-qorasidan 10X kerak deyarlar uchun. 2024 yilda dezang. 2024 yil 6 pozitsiya Premier lyuklari bor. Shkalant mashina bir qo'l egadan poliklari bor. Gaz o'rnatilganmi ağa? Yo'q, benzinda. Benzinda ekan mashin. Краскасы абсолютно родной. Ha, ko'rishlaringiz mumkin. Bagajnikini zapaskasi hali tushmagan. Top-toza turibdi orqasi. Nechani yurgan dedingiz ag'ami? 39 ming yurgan ekan. Necha so'm deymiz? 170 kelishadi. 170 bitta yerini ayting. Kelishamiz. Kelishiladi aka, ustunda kelishiladi aka. Telefon nomer Ikkilamchi ham ketaveradi. ikkilamchi ham bor, договор 91lik yo'q, договор yo'q. Договор yo'q ekan, kur ikkilamchi ekan. 91lik 436 436 66 42. 66 42. Hamma yeri родной. Hamma yeri родной, telefonlashib, savdolashib olaverasizlar.